Yangi yil, ya'ni eski yilning tugashi va yangi yilning boshlanishi nishonlanadigan kundir. Yangi yil kutish odati hamma xalqlarda bor, lekin har xil ko'rinishlarda. Bu bayramni yoqtirmaydigan, uni go'zalligidan hayratlanmaydigan inson bo'lmasa kerak. Har yili yangi yil har xil orzu-istaklar, takrorlanmas tilaklar, yangi yil sovg'a-salomlari bilan kutib olinadi. Bayramning o'zgachaligi ham ana shunda. Hamyurtlarimizga quvonch ulashish maqsadida respublikamizning barcha hududlari bo'ylab yangi yil archasi, qorbobo va qorqiz hamda yangi yil konsertlari bilan hamohang tarzda bayram tantanalari allaqachon boshlab yuborilgan. Bu yil O'zbekistonning eng baland sanalgan yangi yil bosh archasi yangi O'zbekiston bog'ida qad rostladi. Ma'lumotlarga qaraganda ushbu yangi yil archasi Xitoydan olib kelingan bo'lib 35 metrni tashkil qilar ekan. Albatta, bunday sharoitlarda, bunday tantanalarni keng nishonlanishida aholi mamnun. Keling, bu haqda ularni o'zlaridan fikr mulohazalarini eshitsak. Yaqinda 2022-yil kirib keladi. Yangi yilda yangi niyatlarimiz ko'p. Farzandlarimizga niyat qilib turibmiz. Yangi quriladigan uylardan o'g'limga to'y qilish yangi niyatlarimiz. 2022-yil qizim maktabga chiqadi, 1-sinfga. Yangi 2022-yil omad hammaga baxt omad olib kelishini so'raymiz. 2022-yil kirib kelmoqda. Shu munosabat bilan hamma barchamizni tabriklaymiz, yurtdoshlarimizni, bolajonlarimizni tabriklaymiz, qutlaymiz. Mana bu archalar qo'yilib juda xursand qildi odamni. Mana bu yaqinda turamiz biz. Oldinlari uzoqqa borardik. Mana hozir yaqin atrofda qo'yilganini juda xursandmiz. Mana bolajonlarga konsertlar, qorbobolar, juda bolalarim xursand, farzandlarim. Shu munosabat bilan barchalaringizni 2022-yil omad, baxt, quvonch olib kelsin. 2021-yil juda ham barokatli yil bo'ldi. Xudoga shukr, bolam, nabiralarim institutga kirgan. Otalar mana o'qishda o'qiyapti kichkinalari. Bitta nabirani uzatdik. Bugun juda ham quvonchli kun bo'ldi. Bundan tashqari bu yil men o'zim 80ga kirdim. Kelayotgan yilimiz ham yana barokatli, qutli bo'lib kelsin ilohim. Hammalarini yangi yil bilan tabriklayman. Har yili yangi yil nishonlanardi. Bu yil undan-da yuqori, undan-da a'lo darajada, chunki biz yangi O'zbekistonda turibmiz. Aholini kayfiyatini ko'tarish maqsadida badiy chiqishlarimiz bilan o'zimizni namoyishlarimizni e'lon qildik mana. Ko'rib turganingizdek, hammasi a'lo darajada qabul qilishdi. Yangi yil dasturi doirasida o'zimizni badiy chiqishlarimiz bilan bolajonlarni kayfiyatini ko'tarib olamiz va ular bilan birga she'rlar aytib, raqsga tushib, hammasini kayfiyatlari a'lo darajada. 2021-yil albatta omadli keldi, men uchun omadli keldi, chunki farzandimni turmushga chiqardim. 2022-yil nabirali bo'lishini kutib o'tirman, xudo xolasa. Har bir oilada 2022-yilda tinchlik, xotirjamlik tilayman. Yangi yil archasini o'rnatilganligi sababli biz hozir keldik. Juda ham xursandmiz, chunki yangi O'zbekiston bog'ini bunaqa chiroyli bo'lganligini yurtdoshlarimiz ko'rgan yoki kelib ko'rishlarini taklif berardim. Va 2022-yil butun yurtimizga, umuman yer yuzida tinchlik, xotirjamlik bo'lishini istayman. Tariximizni o'zida aks ettirgan ushbu bog' o'tmish va bugunni o'zida mujassam etgan katta majmuaga aylantirildi. Yurtdoshlarimizni yangi yil bayramini munosib nishonlashlari uchun bu yerda barcha sharoitlar yaratilgan. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan mehmonlar va sayyohlar kayfiyatini ko'tarish uchun har xil bayramona ko'ngilochar dasturlar namoyish etilmoqda. O'rnatilgan sahna, ovoz kuchaytirgichlar, turli xildagi bayramona dekoratsiyalar bayram tadbirlariga hozirlab qo'yilgan. Bu yilgi yangi yil archamiz balandligi 35 metrni tashkil etadi. Archamizga 20 mingdan ortiq o'yinchoqlari ishlatilgan. Xalqimiz, mehmonlar va xalqimiz uchun yosh bolajonlar uchun turli xil attraksionlar, muz katoklari joylashgan. Bundan tashqari darvoza o'yinlari bor. Turli xil yarmarkalar tashkil qilingan. Asosiy archamizdan tashqari yana 4 ta kichik archamiz bor, 8 metrdan bular. Bu yangi yil bayramlariga tayyorgarlik ko'rish jarayonida juda ko'p, ya'ni
turli xil yonuvchi installyatsiyalardan foydalanilgan. Mingdan ortiq desam adashmagan bo'laman. Yangi yil tadbirlari 20-dekabrdan 13-yanvarga qadar ertalab soat 10 dan kechki 22:00 ga qadar turli xil bayram tomoshalari, konsert dasturlari, teatr o'yinlari, fokus dasturlari, har xil multfilmlar, bayram dasturlarimizga kiritilgan. Bundan tashqari o'sha aholiga qulaylik yaratish maqsadida qanday chora-tadbirlar o'tkazilmoqda? Metroning Do'stlik bekatidan Yangi O'zbekiston bog'i hududiga xalqimiz uchun bayram tadbirlariga kelishga imkoniyatlar yaratish maqsadida bepul avtobuslar o'rnatilgan. Ertalab soat 8:00 dan kechki 22:00 ga qadar bu avtobuslarimiz 10-11 daqiqa oralig'ida metroning Do'stlik bekatidan Yangi O'zbekiston bog'iga xalqimizni o'sha bepul olib keladi. 104 gektarlik parkimizda o'rnatilgan O'zbekistondagi eng baland archa MDH davlatlarining ichida 2-chi o'rinda turadi. Barchani taklif qilamiz. Yangi O'zbekiston bog'iga bu yilgi Yangi yil bayramlariga tashrif buyuringlar, kutib qolamiz. Ushbu Yangi O'zbekiston bog'idagi Istiqlol majmuasiga bo'ydor archa tashrif buyuruvchilarga bayramona kayfiyat ulashmoqda. Shuningdek, bu yerda aholini mazmunli dam olishi uchun yangi muzey saroyi o'z faoliyatini boshlagan bo'lib, kattalar va bolalar ham bemalol uchib, xursand bo'lib ketishlari mumkin. Yangi O'zbekiston bog' hududida amfiteatrda joylashgan 450 metr kvadratli muz maydoni tashkil etildi. Bu yerda 100 dan ortiq mehmonlar bir vaqtning o'zida bemalol uchsa bo'ladi. Undan tashqari ertalab soat 10 dan kechki 10 gacha bizda konsert dasturlar tashkil etilgan. U yerda taniqli xonandalar, har xil teatrlarning spektakllari yangi yilga bag'ishlangan. Undan tashqari sirk chiqishlari bo'ladi. QVZ-chilarning chiqishlari bo'lib o'tadi. Undan tashqari qorbobolar paradi bo'lib o'tadi. Bularning barchasini 20-dekabrdan 10-yanvargacha bo'lgan vaqt oralig'ida ertalab 10 dan kech payt 10 gacha bemalol kelib tomosha qilsa bo'ladi. Undan tashqari bog' hududida umumiy ovqatlanish majmualari bor. O'zbek milliy taomlarini bemalol olsa bo'ladi bu yerda. Yevropa taomlarini. 2021 yil men uchun shaxsan eng baxtli, quvonchli yillardan biri bo'ldi. Men shu 36 yil mobaynida bitta sohada ishlab, shu kasbimning orqasidan 55 yoshga to'lib, 21 yil yildi oldiga katta to'ylar qilib berib, pensiyalarga chiqdim. Yangi O'zbekiston bog'iga kelib, singlim bilan, uka, jiyanim bilan birgalikda massa qilib, tomosha qilib, konsertlar ko'rib, tomosha qilib yuribmiz. Qorbobo, qorqizlar, hammaning kayfiyati a'lo, bundan ham a'lo bo'lsin. Yangi yil yana bir bor hammamizga omadli, baxtli, quvonchli yillar bo'lsin. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, bu yilgi yangi yil uchun bag'ishlangan mushakbozlik tadbirlari 29, 30, 31 dekabr kunlari aynan bosh yangi yil archasi qad rostlagan Yangi O'zbekiston bog'ida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan.